Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va guruhimiz a'zolari. Bugundan boshlab sizlarga psixologiya haqidagi ma'lumotlarni video orqali berib borishga harakat qilaman. Chunki video orqali berib borilganda yana ham yaxshiroq, yana ham qalblaringizga yetib boradi deb o'ylayman. Shuning uchun ham sizlar bilan qalban yaqin bo'lish uchun video orqali berib borishni o'zimga lozim deb topdim. Endi sizlarga bugun berib boradigan ma'lumotim haqida ozroq tushuncha berib o'tsam. Bilasizlar, o'zi men fizikman. Fizik bo'lganligim uchun psixologiyadagi borliq qonunlari, tushunchalarni ko'plaringiz bilsangiz kerak. O'shani bir-biri bilan bog'lamoqchiman. Ya'ni fizika qonunlari va formulalarini bizni insonlar bilan munosabatlarimizga bog'lashga harakat qilib sizlarga tushuntirib bermoqchiman. Demak, qo'llamoqchiman-da, bizdagi munosabatlarimizni, insonlar bilan bo'ladigan munosabatlarimizni o'sha formulalarda qo'llasak qanday bo'ladi? O'sha formulalar faqatgina narsa va atrofimizdagi narsa va hodisalargagina tegishlimi yoki bo'lmasam insonlarga ham tegishlimi degan savol menda oldindan mavjud edi. Endi men shu psixologiya fanini o'rganib o'sha sohada o'qidim. O'sha sohada o'qishim jarayonida ko'p narsalarga amin bo'la boshladim. Mana shu fizikadagi formulalar, o'sha fizikadagi qabul qilingan qonunlar, tan olingan qonunlar hammasi mana shu bizga ham, insonlarga ham, demak, insonlar o'rtasidagi munosabatlarga ham bog'liqligini angladim. Mana shuni sizlarga ham ilinishga qaror qildim. Shunday qilib, qonun tushunchasi haqida sizlarga to'xtalib o'tmoqchiman. Qonun tushunchasi qanday tushuncha? Qonun tushunchasini aytib o'tadigan bo'lsam, qonun tushunchasi ma'lum bir mexanizmlarga asoslangan, ichki va tashqi mexanizmlarga asoslangan takrorlanuvchi jarayon hisoblanadi. Qonun tushunchasi. Qonunni biz bilamiz, tabiat qonunlari bor, borliq qonunlari, tabiat qonunlari, jamiyat qonunlari, keyin yuridik qonunlar va hokazo. Hammasi demak, ma'lum bir tasavvurga, ma'lum bir qonun haqida tushunchaga egasiz. Endi qanday? Endi qarang. Agar biz yuridik qonunlarni buzadigan bo'lsak, jarimasi sifatida suddan qog'oz keladi. Va hokazo. Hayot qonunlari bor. Hayot qonunlari bular qaysilar? Masalan, hayot qonunlarini oladigan bo'lsak, uxlash, ovqatlanish, hojatga borish va hokazo hayot qonunlarimiz bor. Oila qurish, farzand dunyoga keltirish va hokazo. Bular tabiat va hayot qonunlari hisoblanadi. Agar biz ovqatlanmay qo'ysak, hayot qonunlarini bittasini buzadigan bo'lsak-da, agar ovqatlanmay qo'ysak yoki uxlamay qo'ysak, nima bo'lamiz? Kasal bo'lamiz, to'g'rimi? Demak, sog'lig'imizda muammolarga uchraymiz. Endi qarang.
biz anglaganlarimiz shuncha qonunlarni biz anglab, demak yuridik qonunlar bo'ladimi, jamiyat qonunlari bo'ladimi, mana shularni anglab yashasak, biz hayotdan mazza qilib yashay olamiz. Hayotda unaqa to'siqlarga, muammolarga, savollarga uchramaymiz. Hamma qonunlarni bilib yashasak. Endi qarang, biz hayotimizda anglangan qonunlar bor va anglanmagan qonunlar borda. Aynanda bir masalan inson bir qonunni bilishi mumkin, bir qonunni bilmasligi mumkin. Yuridik qonunlarni juda ko'pchiligimiz bilmaymiz. Shu tufayli ham juda ko'p masalan jarimalarga tortilishimiz mumkin. Agar biz o'zimizni anglab borish jarayonimizda o'sha qonunlarni, borliq qonunlari bo'ladimi, fizik qonunlar bo'ladimi va hokazo bizning hayotimizga kerak bo'ladigan, biz yashashimiz uchun to'sqinlik qilmaydigan o'sha qonunlarni qanchalik ko'p bilishimiz jarayonida bizning yashashimiz yanayam osonlashadi, yanayam mazzaroq bo'ladi, yanayam go'zalroq bo'ladida. Biz borliq qonunlarni buzish jarayonimizda qanday muammolarga duch kelamiz? Psixologiya bizga ko'rsatib bergan, anglatib bergan juda ko'p borliq qonunlarimiz bor. Buni qalb xotirjamligi seminarlarda ham ko'p tinglagansiz. O'sha borliq qonunlarni buzganimizda o'zimiz anglamagan holatda juda ko'p to'sqinliklarga uchraymizda. Bu to'sqinliklar qanday bo'lishi mumkin? Bu to'sqinliklar Bu to'sqinliklar qanday bo'lishi mumkin? Bu to'sqinliklar bizga kasalliklar orqali berilishi mumkin. Yoki bo'lmasam bu to'sqinliklar bizga kasalliklar orqali berilishi mumkin. Yoki bo'lmasam baxtsiz hodisalar tufayli berilishi mumkin. Va hokazoda biz mana shu borliq qonunlarni juda ko'pchiligimiz anglamaganmiz va bilmaymiz. Mana shu qanchalik psixologiya bilan chambarchas bog'lanib, o'sha bo'yicha o'rganib ketaverishingiz jarayonida bu qonunlarni ham hammasini asta-asta o'rgatib borishga harakat qilaman. Hayotingiz hammasi juda osonlik bilan ketadi. Mana shu qonunlarni bilsangiz. Xuddi shunday bizga borliqdan jarima yoki qog'oz kelmaydi. Bunday olib qaradigan bo'lsak, xuddi sud qonunlarini buzganligimiz singari bizga qog'oz yoki jarima keladi-ku. Xuddi shunday biz o'sha borliq qonunlarni buzmaydigan bo'lsak, biz borliq qonunlarni anglab yashaydigan bo'lsak, bizda borliqdan qog'oz yoki biron bir belgi kelmaydi. Endi sizga qonun tushunchasini bilib oldingiz. Demak, qonun tushunchasi xuddi shunday ekan. Qonunlarni qanchalik yaxshi biladigan bo'lsak, biz atrofimizda hayotimiz qanchalik go'zallashadi, muammolarimiz aslida muammoning o'zi yo'q. Savollarimiz yechiladi va hayotga bo'lgan qiziqishimiz, hayotga bo'lgan chanqog'imiz yana ham oshib boraveradi. Endi Nyutonning sizlar bilan bugungi asosiy mavzumiz bu fizika qonunlarini sizlarga bizning hayotimizga kerak bo'ladigan holatda sizlarga tushuntirib bermoqchiman. Chunki fizikadagi qonunlarning hammasini hamma olimlar tan olgan, formullar isbotlangan bo'lganligi uchun ham men sizlarga mana shu formullarni, mana shu fizika qonunlarini bizni hayotimizga va munosabatlarimizga tatbiqini sizlar bilan bo'lishmoqchiman.
Birinchi navbatdagi mana shu fizika qonunlaridan biri Nyuton qonunlari hisoblanadi. O'sha sizga o'rgatmoqchi bo'lgan, sizga tushuntirmoqchi bo'lgan qonunlarimdan biri bu Nyuton qonunlari hisoblanadi. Nyutonning bu birinchi qonunini sizga bo'lishmoqchiman. Bu hayotimizda qanday bo'ladi? Nyutonning birinchi qonuni isbotlangan, nima deydi, hamma butun dunyo tan olgan qonun. Bu faqatgina narsa va hodisalarga tegishligina bo'lgan. Hammamiz bilardik, oldin ham bilardim men, faqatgina nahotki mana shu qonunlar, fizikadagi qonunlar faqatgina narsa va hodisalargagina tegishli. Nahotki biz mana shu olamda yashayapmiz, mana shu borliqda yashayapmiz, nahotki bizga tegishli emas degan savol menda oldindan mavjud edi. Mana shu psixologiyaga o'rganish jarayonida bildimki, demak mana shu qonunlar bizga ham tegishli ekanligini angladim. Qarangda, nega endi borliqdagi butun bir olamdagi quyosh, yer, planetalar, galaktikalar amal qiladigan qonun nega endi kichkinagina o'sha galaktikalar oldida, butun bir borliq quyosh sistemasi hammasining oldida biz kichkina bir zarramiz-ku. Nega endi bizga taalluqli emas degan savol menda oldindan bor edi. Nega endi u narsalar, ularga o'sha qonunlar tatbiq bo'ladi-yu, nega endi biz tatbiq bo'lmas ekanmiz degan savollar bor edi. Qarang, bizni hayotimizda hech narsa tasodifiy emas. Hech narsa tasodifiy emas. Bizdagi fikrlar, bizni xatti-harakatlarimiz, bizni ichki va tashqi olamimiz bizni hayotimizni yaratib beradi. Bizni ichki olamimiz qanday? Bizni ichki olamimiz bular hammasi bizni o'y-xayollarimiz, fikrlarimiz holatida ketadi. Ichki olamimiz. Tashqi olamimiz esa bizni xatti-harakatlarimiz, mana shu ichki olamimiz, bizni ichki olamimiz tashqi olamimizdagi narsalarni ko'rsatib beradi. Aslini olib qaraganda, bizni ichki olamimiz, fikrlarimiz hammasi tashqi olamimizda akslanadi. Sizlar bilan hozir yana ham chuqurlashib ketib qolyapman. Shuning uchun asosiy mavzuga o'ta qolay. Ularni keyingi mavzularimizda batafsil tushuntirib beraman. Nyutonning birinchi qonuni. Nyutonning birinchi qonuni qanday? Har qanday jismga boshqa jismlar kelib ta'sir qilmaguncha u o'z holatini saqlaydi, o'z tinch turgan holatini saqlaydi yoki bo'lmasam to'g'ri chiziqli tekis harakat qiladi. To'g'ri chiziqli tekis harakat degan nima degani degan savol tug'ilishi mumkin. To'g'ri chiziqli tekis harakat bu bir xil vaqtlar oralig'ida jism bir xil masofalarni bosib o'tadigan bo'lsa, bu to'g'ri chiziqli tekis harakat degani. Endi qarang, mana shu holatni men o'zimizning munosabatlarimizga bog'layman. Kimdir yoki nimaligini bildik, kimdir predmetlar tushunchasida, narsalar tushunchasida bilib oldik. Endi insonlar tushunchasida, insonlardagi munosabatlar tushunchasida sizlarga aytib o'taman. Kimdir ishsiz uyda yotibdi. U agar unga kimdir kelib, unga turtki bermaguncha u o'z holatini saqlayveradi, yotaveradi. Masalan, ota-onasi kelib unga turtki berishi mumkin yoki ayoli kelib turtki berishi mumkin yoki boshqa vaziyatlar unga turtki berishi mumkin.
yoki kasalliklar orqali turtki berilishi mumkin. Sen yotibsan, tur, harakat qil, harakat qil. Bizni hayotimizni asosi hisoblanadi bu harakat. Harakat qonuni buziladigan bo'lsa, kimdir yotib qoladigan bo'lsa, albatta nima bo'ladi? Boya aytganimdek, yuqorida aytganimdek, kasalliklarga va boshqa hodisalarga duch kelaveradi. Mana shu Newton qonunini Newton qonuni bo'yicha, Newtonning birinchi qonuni bo'yicha o'sha inson agar o'zi o'sha harakat qilmaguncha, yo'q, kimdir kelib unga turtki bermaguncha o'z-o'zidan harakat qila olmaydi. Kimdir kelib turtki bermaguncha o'z tinch turgan holatini saqlaydi, yoki ayoli kelib turtki berish kerak, yoki ota-onasi kelib turtki berish kerak. Kimga yoqmaydi? Uxlash, mazza qilib yotish, hamma jismlar, hamma atrofimizdagi hamma jismlar o'zining inertligini, ya'ni tinch turgan holatini saqlashga intiladi. Xuddi shunday insonlar ham tinch yashashni xohlaydi, tinch uxlashni xohlaydi va hokazo va hokazo ketadi. Agar biz harakat qilmasdan o'sha yotib qolgan holatimizda, boya aytganimdek, turli xil vaziyatlar tufayli bizga turtkilar berila boshlaydi. Bu mana shu holat Newtonning birinchi qonuni hisoblanadi. Yoki bo'lmasam to'g'ri chiziqli tekis holatini saqlash holati degan nima? Biz ma'lum bir ishda ishlasakda, o'sishga harakat qilmasak, mana shu menga bo'ladi, mana shu ishimga, mana shu oilam tebranib tursa bo'ldi, kunim o'tib tursa bo'ldi degan holat bo'ladi-da ko'pchilikda. Kunim o'tib tursa bo'ldi, mana shu maoshga ham qanoat qilib yashayveraman deydiganlar bo'ladi. Lekin u maoshga qanoat qilib yashamaydigan oila a'zolari bo'lishi mumkin. Bu ayoli, ota-onasi yetmayapti. Dadasi unga pul yetmayapti, dadasi bunga pul yetmayapti. Farzandlarimiz katta bo'lyapti deydigan ayol bo'lishi mumkin-da. Shunda nima bo'ladi? Unda ham demak bir maromda ketayotgan ishini o'zgartirishi kerak bo'ladi. O'sha ayolning turtkisi bilan yuqoriroq maoshga harakat qiladi. Yoki bo'lmasam u ishini tashlab boshqa ishga o'tishga majbur bo'ladi. Chunki agar mana shu ayoli unga turtki bermasa, u o'zining o'sha kam maoshli ishi bilan demak to'g'ri chiziqli tekis harakat qilib yashab ketaveradi. Endi azizlarim, mana shu Newtonning birinchi qonuni inersiya qonuni deb ham ataladi. Inertlik tushunchasi, bu sizlarga aytib o'taman. Inertlik tushunchasini bu narsa va hodisalarni yoki insonlarni o'zining tinch holatini saqlashga intilishi yoki bo'lmasam to'g'ri chiziqli tekis harakatida davom etishini bildiradi. Xuddi shunday boyagi ish joyimiz, kam maoshli ish joyimiz yoki bo'lmasam uyda ishsiz yotib qolishimiz, mana shu holatlar bizda Newtonning birinchi qonunini ko'rsatib beradi. Newtonning ikkinchi qonunini esa ertaga sizlar bilan bo'lishaman, chunki u bizni harakatga undaydigan, uni formulalari bor. O'sha formulalar bilan birga sizlarga yozib, tushuntirib berishga harakat qilaman. Newtonning 3-qonuni juda ham qiziq, Newtonning 4-qonuni undan-da qiziq. Hammasini, hamma qonunlarimizni formulalari bor. O'sha formulalar yordamida sizga tushuntirib berishga harakat qilaman, azizlarim. Shuning bilan sizga bugun beradigan ma'lumotlarim yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Savol va sizda qandaydir savol va nima deydi, ichingizda o'sha narsalar tug'iladigan bo'lsa,
gruppamizga berishingiz mumkin. Gruppamiz orqali o'sha yerda savollaringizni hamma bilan birgalikda, hamma o'z fikrlarini, mulohazalarini juda ko'p gruppamizda psixologiyaga qiziquvchilar judayam ko'p. Otamurod bor birinchi o'rinda, keyin Dinara judayam yaxshi ketyapti. Va juda ko'p insonlar, hozir ismlari yodimga kelmayapti. Juda ko'p insonlar bor, juda ko'p mijozlarimiz bor. Ular bilan judayam yaxshi ishlashdik. Judayam konsultatsiyalar berdim. Bundan judayam xursandman, judayam mazza qildim. Ularga konsultatsiyalar, maslahatlarimni berish jarayonida men ham o'sha o'zimni ichimdagi juda ko'p savollarimga yechim olishga muvaffaq bo'ldim. Chunki psixolog shunday insonki, o'sha mijozlarga qanchalik maslahatlarni beraveradi. Mana shu asnosida o'zining ham savollarini yechib oladi. O'zining uyg'onmay turgan jihatlari, o'zining uyg'onmay turgan qarorlari mana shu mijozlar orqali korreksiyalanaveradi. O'zini ham korreksiyalayveradida, bunday olib qaraganda qarorlarini ochaveradi. Rahmat sizlarga. Nima deydi, meni ham o'zlaringizni qirralaringizni ochish jarayonida mening ham qirralarimni ochayotganligingiz uchun to'g'risi xursandligimdan gaplarim ham chalkashib ketyapti. Sizlarga katta rahmat. Sog' bo'ling. Qanday fikr va mulohazalaringiz bo'ladigan bo'lsa, gruppamiz orqali bildirishingiz mumkin. Rahmat, asalarim.